Assalomu alaykum Zuhra opa. Va alaykum assalom. Karantinlarda charchamasdan yuribmiz, mana uy yonida dam olib o'tiribmiz sizni kutib. Zuhra opa, sizga ikkita savolim bor edi. Labbay. Farzand tarbiyasida oilada otani o'rni ko'proq muhimmi, onani o'rnimi? Umuman bola mukammal oilada katta bo'lishi kerak. Mukammal oilada ham onadan ham otadan tarbiya olish kerak bola. Shuning uchun ikkalasini ham o'rni juda ham muhim deb bilaman bu narsada. Lekin bu bilan bir qatorda ota faqat tarbiyasiga, ona faqat tarbiyasiga qaramasdan bolani sog'lig'iga ham katta e'tibor berish kerak deb bilaman. Sog'lom bolani yanada o'sha sog'lig'ini ushlab turish uchun, kelajakda uni organizmi yaxshi rivojlanish uchun, kelajakda har xil kasallar paydo bo'lmasligi uchun bolani yoshligidan organizmini yaxshi tomonlama sog'lom ravishda rivojlantirish kerak deb bilaman. Ikkinchi savolim, xalq maqolalaridan ham ko'p odamlarda bilishadi. Bola bo'lsa sho'x bo'lsin, sho'x bo'lmasa yo'q bo'lsin. Shunga o'zingiz qanaqa qarasiz? Lekin umuman o'ta sho'x bo'lmasin. Chunki shunaqa bola bor, qilma qo'ymani bilmaydi, bilasizmi? Mehmonga borsa ham tepaga chiqib, bo'sh yerga chiqib, divonlar ustiga chiqib ketadi. Bechora ona xijolat, aytdi, ota ko'radi, bolangga qarasang bo'lmaydimi deydi. U o'zini qo'lida emas bolani. Bir xil bola bor, energiyasi o'ta ko'p bo'ladi. Buni hammasini normaga keltirish uchun esa ota-ona hozirgi paytda juda ham ko'p yaxshi vositalar, vitaminlarga boy mahsulotlar chiqqan. O'shalardan olib bolaga iste'mol qilish uchun berish kerak. Mana ulardan bittasi mana Baby Mari mahsulotini o'zim shaxsan tavsiya qilmoqchiman. Jiyanlarimga ham oldim, bir ikkita sho'x jiyanlarim bor. Bu bola organizmi uchun kerakli juda ham ko'p vitaminlarga boy va eng asosiysi yodga juda ham boy mahsulot. Hammamiz bilamiz, inson organizmida yod darajasi normal darajada bo'lishi kerak. Ayniqsa yod kam bo'lsa buqoq kasalligi ko'payadi. Bizda bilasiz, dengiz yo'q. Dengiz yo'qligi sababli buqoq kasalligi oxirgi payt juda ham tarqalib ketgan. Men o'zimdan ham buqoq bor. Shuning uchun bolani yoshligidan buqoq kasalligi bo'lmasligi uchun, bu narsani oldini olish uchun ko'proq yodga boy mahsulot beringlar. Baby Marinda esa bu narsa juda ham yaxshi. Yodga juda ham boy mahsulot. Shuning uchun aziz ota-onalar, avvalambor bizani jamiyatimizga sog'lom bola kerak. Jamiyatimizga sog'lom oila kerak. Bizning jamiyatimizga sog'lom oilada sog'lom farzand katta qilish kerak. Shuning uchun buni hammasini ushlab turish uchun siz azizlarga yordam tariqasida, tavsiya tariqasida mana shunaqa Baby Marine mahsulotlarini chin dildan tavsiya qilaman. Sog' bo'linglar, kasal bo'lmanglar. Bola baxtli jamiyatda katta bo'lishi kerak.